Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 56-darsimizning 3-qismida ko'rishib turibmiz. Demak, bu galgi darsimizda 21-misolga kelganmiz. Demak, bu yerda aytilyaptiki, kvadrat funksiyaning deyapti. Nollar yig'indisini toping deyilganda biz shuni tushunishimiz kerakki, ana shuni diskriminantga qo'yganimizda x1 va +x2 ning yig'indisini topishni nazarda tutilyapti bu yerda. Hop, endi buning uchun mana bu narsani 0 ga tenglaymiz va diskriminantga qo'yamiz. Hop, diskriminantga qo'ysak, unga ko'ra ildiz ostida mana bu 7 ning kvadrati 49 formuladagi -4 ko'paygan -6 yu -2 ko'paytirsam 2 ta minus +12 ga aylanadi. Ko'paytirgan +12. Demak, 12 ni 4 ga ko'paytirsak 48 49 dan 48 ni aytsak, plus hamda minus 1 chiqadi bizdan. Demak, endi buning x1 ini topamiz. x1 teng, unga ko'ra -7 +1 taqsim -6 ko'paytirilgan 2, demak -12. Hop, ayirsak -6 1 ta -6 taqsim 12, demak bu 1 taqsim 2 ga teng. Hop, ikkinchi holatda x2. x2 teng -7 -1 taqsim -12. Bu degani suratda -8 taqsim -12 degani surat va mahrajni -4 ga bo'lib yubordim. 2 taqsim 3 ga teng. Endi mana shu qiymatlarni olib borib qo'yamiz, ya'ni x1 va ham x2 ning o'rniga. Shunda 1 taqsim 2 +2 taqsim 3 umumiy mahraj beraman. Bunga 2 tegadi, bunga esa 3 tegadi. 3 kere 1 3, 2 kere 2 4 qo'ysam 7 taqsim 6 degani bu. Hop, 7 ni 6 ga bo'lsam 1 butun 1 taqsim 6 ga teng. Hop, mana shunga teng do'stlar. Endi demak, bunday deyilgan javob mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 22-misolimiz. Bu yerda aytilyaptiki, A ning qanday qiymatlarda deyapti. Mana bu funksiyaning parabola koordinat o'qlari deyapti. A 1 0 hamda 0 4 nuqtadan kesib o'tadi deyilyapti. Endi buni kesib o'tadi deyilyapti. Bu demak bizdan A ni topishni so'rayapti. Hop, buni bilamizki biz, misol uchun x hamda y ko'rinishda yoziladi. Demak, A holatda misol B holatdan boshlaylik, osonroq bo'ladi topishni topish. Demak, B holatda x ga o'rniga 0 berganimizda y 4 ga teng chiqibdi. Demak, bu nima degani? 4 teng bo'ladi 0 plus 0 plus c degani. Demak, bundan c mi teng bo'ladiki 4 ga. Hop, c ni 4 ga teng ekanligi ma'lum bo'ldi. Endi a dan foydalanamiz. X ning o'rniga 1 qo'yganimizda y 0 chiqibdi. Demak, 0 teng ekan a plus 4 plus yana bitta 4 ekan demak. Bu nima degani? A teng qo'shsam 8, tenglikni yo'q olib o'tsam -8 ga. Demak, -8 ga teng bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan aziz do'stlar. Endi 23-misolimizda aytilyapti, A ning qanday qiymatida deyapti. Mana bu parabolaning uchi deyapti, 2, 4 nuqtada yotadi deyilyapti. Bu degani x ning o'rniga 2 qo'ysak, y ning o'rniga 4 chiqibdi yechim. Xuddi shu holatni qo'yamiz va A ni topamiz. Hop, x ning o'rniga 2, y ning o'rniga esa 4. Demak, 4 teng 2 ning kvadrati 4 -8 +12 -a. Demak, mana bu 4 bilan bu 4 aylanib ketadi. Ayrilib ketadi 0 teng. Bundan buni ayirsam, hop, 4 ga teng -a. Bu yerdan a ni tenglikning u yoqiga olib o'tsam, a teng 4 ga. Demak, a teng 4 ga teng bo'lar ekan. Hop, bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 24-misolimizda aytilyaptiki, ushbu tengsizlikning yechimlari deyapti, to'plamida deyapti. Mana bu qu qanday qiymatlar qabul qiladi deyilyapti. Demak, mana bu narsani diskriminantga qo'yamiz va oraliqqa topamiz. Buning uchun avval uni bo'lib boramiz. 10 ga bo'lib yuborsak x kvadrat hop +2x - 3 kichik 0. Mana shu holatga keldi demak. Buni diskriminantga qo'yamiz. Teng ildiz ostida 2 ning kvadrati 4 +12. Hop, qo'shsam 16 ildizdan chiqarsam plus hamda -4 ga teng chiqadi. Demak,
Endi bu yerdan x1'ni topamiz. x1 teng minus 2 plus 4 taqsim 2. Ayrılıp ketadi-da 2 taqsim 2 demek 1 ga teng. Hop, x2 endi tenglik minus 2 minus 4 taqsim 2. Hop, ayırsam minus 2 da qo'shilib ketadi-da minus 6 taqsim 2 demek minus 3 ga teng. Bittasi minus 3'ü, minus 3'ü bittasi 1 ga teng ekan endi. Demek bunu oraliqqa qo'ysak, hop, hop, minus 3'ü 1 nokta. Demek birden kattaroq son bersek, mana bu yerga 2 bersa 2 ga 2 4, demek müsbet ekan. Kichikroq son, misol 0 bersam minus 3, demek manfi. Plus minus 4 berganimizda ham müsbet ekan demek. Hop, demek hozircha oraliq mana bu yechim oraliq ikkalasining o'rtasi. Endi mana shu qul qanday oraliqda bo'ladi deyapti. Demek mana bu 3 ni bir marta qo'yamiz va 1 ni bir marta qo'yamiz x larning o'rniga mana bu formulaga olib kelib. Shunda teng bo'ladi qul bir marta. Hop, 3 bersak 3 ning kvadrati 9 minus 3 ning kvadrati 90 bo'ladi. Demek 90 minus 3 ni minus 20 ga ko'paytirsam plus 60. Hop, hamda minus 30. Bu teng ekan 120 ga, to'g'rimi? Hop, ikkinchi holatda q teng bo'ladi endi 1 berganimizda. Hop, 1 berganimizda endi hop minus 10. Demak, musbat 10 hamda minus 20 hamda minus 30. Demak, minus 50 plus 10. Demak, minus 40 ga teng. Bundan ma'lum bo'ladiki, q katta minus 40 dan hamda kichik 120 dan degan javob bo'ladi do'stlar. Hop, bunday deyilgan javob mana A javobda keltirilgan ekan. Demak, 25-misolimizda aytilyaptiki, agar A kichik 0 dan va mana bu qiymat bu diskriminantning qiymati, demak, diskriminant ham 0 dan kichik bo'lsa deyapti. Mana bu funksiyaning grafik koordinatalar tekisligining qaysi choragida joylashgan deyilgan. Endi o'zi formulalarda keltirilganki, a 0 dan kichik hamda diskriminant 0 dan kichik bo'lsa, o x o'qida ikkita nuqtaga ega bo'lmaydi, ya'ni umuman nuqtaga ega bo'lmaydi deyilgan. Endi misol men chizsam, mana koordinatalar o'qini, mana bu x o'q, mana bu esa y o'q bo'lsa, Hop, 0 dan kichik bo'lsa parabolamizning shoxchalari pastga yo'nalgan bo'ladi. Diskriminant 0 dan kichik bo'lsa mana bu nuqtani kesib o'tmaydi yoki tutashmaydi. Ya'ni mana bunday ko'rinishda bo'ladi parabolamiz. Demak, mana shunday ko'rinishda bo'lsa qaysi choraklardan o'tyapti? 3-chi hamda 4-chi choraklardan kesib o'tar ekan demak. Hop, 3-chi hamda 4-chi choraklarda yotsa, bunday deyilgan javob mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 26-chi misolimiz. Hop, bu yerda aytilyaptiki, ushbu funksiyaning grafigi qaysi chorakda joylashgan deyapti. Endi ko'rib turibmizki, -3 ga teng ekan. Bu degani A 0 dan kichik degani. Endi yana bir narsa aniqlashimiz kerak. Endi diskriminant 0 dan kattami yoki kichikmi? Buni aniqlash uchun diskriminantga qo'yamiz. Ildiz ostida 8 ning kvadrati 64. Formuladagi -4 ko'paygan -8 ga -3 ni ko'paytirsam +24 ga teng. Bu degani nima degani? Mana bu baribir 64 dan katta son chiqadi. Demak, bu manfi. Bu yerdan ma'lum bo'ladiki, diskriminant 0 dan kichik ekan. Endi diskriminant 0 dan kichik bo'lgandan keyin hozirgi holat yana yuz beradi. Ya'ni mana bu y, mana bu esa x o'q bo'lsa, hop, yana parabolamizning shoxchalari pastga yo'nalgan bo'ladi a 0 dan kichik bo'lganligi uchun. Hop, diskriminant 0 dan kichik bo'lganligi uchun mana bu x o'qda ikkita nuqtaga ega bo'lmaydi yoki bo'lmasam bitta nuqtaga ega bo'lmaydi. Shuning uchun pastga yo'nalgan bo'ladi va 3-chi hamda 4-chi choraklardan o'tadi degan javob bo'ladi do'stlar. Hop, 3-chi hamda 4-chi choraklar degan javob esa mana C javobda keltirilgan. 2-chi misolimizda aytilyaptiki, hop, mana shu funksiyaning grafigi koordinatalar tekisligining qaysi choragida joylashgan deyilyapti yana bunda ham.
Bizde malum bo'lyapti ki, mana bu yer minus 4 ga teng ekan. Bu degani a 0 dan kichik degani ma'lum bo'ldi. Xo'p, endi ikkinchi navbatda diskriminant 0 dan kattami yo'qmi uni aniqlashimiz kerak. Diskriminantni qo'yamiz, demak, 2 ning kvadrati 4 va minus formulada 4 ga ko'paytiramiz, minus 1 minus 4 ni, demak, ko'paytirsak 4 ga aylanib ketadi. O'z-o'zidan ma'lumki, bu 0 dan kichik. Demak, diskriminant 0 dan kichik bo'lsa, yana boyagidek aytib o'taman. Mana bu y hamda mana bu x o'q bo'lsa, diskriminant 0 dan kichik bo'lgandan so'ng, mana bu ox, mana bu o'qda, ya'ni mana bu o'qda diskriminant ana shu grafigimiz yechimga, ya'ni nuqtaga ega bo'lmaydi. Bitta nuqtaga ham, ikkita nuqtaga ham ega bo'lmaydi. A'miz 0 dan kichikligi bizga ma'lum qiladiki, uning shoxchalari pastga yo'nalgani, ya'ni mana bunday ko'rinishda bo'lishini. Mana bu bilan yoki urilmaydi yoki bo'lmasam kesib o'tmaydi. Faqatgina 3-chi hamda 4-chi choraklarda yotadi bu grafigimiz. Xo'p, 3-chi hamda 4-chi chorak deyilgan javob esa bu yerda xo'p, mana A javobda keltirilgan ekan aziz do'stlar. Xo'p, 28-chi misolimiz. Bu yerda aytilyapti yana ushbu funksiyaning grafigi qaysi koordinatada joylashgan, ya'ni yana -2 beryapti. Bu A dan yana kichik, 0 dan kichik, ya'ni A mis. Xo'p, endi diskriminantni aniqlaymiz. Diskriminant ildiz ostida 4 ning kvadrati 16 -4 formuladagi ko'paytirilgan -2 -8 o'z-o'zidan +16 ga aylanadi bular. 16. Bu ma'lum bo'ladiki, 0 dan kichikligi bizga. Demak, diskriminant 0 dan kichik bo'lsa, yana xuddi hozirgi holat ro'y beradi. Demak, mana bu x o'q bo'lsa, mana hamda y o'q bo'lsa, yana boyagidek mana bunday ko'rinishdagi bo'ladi. Bu degani yana 3-chi hamda 4-chi choraklar bo'ladi do'stlar. Xo'p, 3-chi hamda 4-chi chorak deyilgan javob esa mana yana E javobda keltirilgan aziz do'stlar. 29-chi misolimizda aytilyaptiki, ushbu funksiyaning grafigi quyidagilardan qaysi biri bo'lishi mumkin deyilyapti. Mana shu funksiyaning grafigi. Endi qaranglar do'stlar, A 0 dan katta ekan, birinchi sharti. Xo'p, A 0 dan katta ekan, diskriminant ham nima ekan? Katta ekan 0 dan. Bu bizga ma'lum qiladiki, mana bu grafik bo'lsa x o'q, mana bu esa y o'q bo'lsa, bizga o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, ana shu A 0 dan katta hamda bu 0 dan katta bo'lsa, OX o'qida ikkita nuqtaga ega bo'ladi, ya'ni grafigimiz. Ya'ni x1 hamda x2 nuqtaga, mana shu nuqtaga. Bu degani bizga grafikning shoxchalari yuqoriga qaragan va mana bunday kesib o'tgan ekanligini ma'lum bo'ladi. A mis shoxchalari yuqoriga qaraganligini bildiradi. Diskriminant 0 dan katta ekanligi OX o'qida ikkita nuqtaga ega ekanligini bildiradi. Xo'p, mana shunday ko'rinishdagi grafik qaysi javobda keltirilyapti? Mana E javobda keltirilgan ekan do'stlar. Ya'ni E rasm bo'lsa E javob degan do'stlar. Xo'p, 30-chi misolimizda aytilyapti. Agar deyapti, A 0 dan katta bo'lsa, A 0 dan katta hamda diskriminant kichik bo'lsa 0 dan, xo'p, funksiyaning grafigi koordinatalar tekisligining qaysi choragida joylashadi? Bu ham xuddi boyagidek ko'rinishda bo'ladi. Misol uchun mana bu x o'q hamda mana bu y o'q bo'lsa, xo'p, a miz 0 dan katta ekanligi bizga ma'lum bo'ladiki, shu parabolamizning shoxchalari grafikimiz shoxchalari yuqoriga qaraganligini bildiradi. Diskriminantimiz 0 dan kichik ekanligi ox o'qida, ya'ni mana bu x o'qda yechimga ega emas, ya'ni nuqtaga ega emasligini bizga bildiradi. Bundan ko'rinib turibdiki, grafigimiz undan yuqorida yotadi, ya'ni mana bunda nuqtaga ega bo'lmaydi va mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu esa birinchi chorak hamda ikkinchi chorakni ko'rsatadi. Xo'p, birinchi hamda ikkinchi choraklar deyilgan javob esa mana E javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, demak do'stlar, shu yerda darsimizni yakunlaymiz. Kelgusi 31-chi misolni 56-chi darsimizning 4-chi qismida ko'rasizlar do'stlar. Ungacha esa xayr, sog' omon bo'linglar.